ismim musayeva muhabbat e, yoshim xudo xohlasa ellik to'qqizga to'laman bu yil aprelni boshlaridan e, alxada mahsulotini iste'mol ma qilishni boshladim e, sababi oxirgi paytlari o'zimda e, juda tez charchaydigan holatni e, sezdim e, keyin mana har doim mana chochlarim uzunligi yelkagacha o'zi o'stirib uzu yurar edim manga yoqarida ammo lekin e, choch to'kilishlari e, paydo bo'lganligi uchun men noiloj chochimni kaltaroq kesishga majbur bo'ldim chunki e, juda e, ham choch to'kilishi ko'p bo'ldi menda. sal narsaga siqilishlar bor edi manda arzimagan pробleмаga yuraklarim siqilib yig'loqi ham bo'lib ketdim oxirgi paytlari alxada mahsulotini ichishni boshlaganimdan keyin taxminan ikki haftadan keyin sezdim o'zgarishlarni choch to'kilishim фактический to'xtadi birga ishlaydigan hamkasblarim qo'shnilarim manga muhabbat qanaqadir maska ishlatyapsansan oxirgi paytlari qanaqadir boshqacha bo'lib ketibsan maskani sekretini bizga gapir iltimos deb keyin man aytdim hech qanaqa maska qilmayapman chunki maska surishga vaqtim yo'q alxada qora sedana yog'ini ichyapman mana uch hafta bo'ldi ichganimga o'zim ham sezyapman даже yuzlarimni ranglari boshqacha bo'lganini o'zim ham sezyapman уже keyin mana shu ko'p shunaqa gap eshitganligim uchun mana ko'zuchoq ham taqib oldim alxaда qora sedana yog'i manga judayam yoqdi gapni ochig'i foydasini ko'rdim kayfiyatim zo'r uncha munchaga siqilishlar qayoqdadir уже o'tib ketdi birinchi partiyani hozir 3 ta flakon oldim hozir 3 ta kapsuladan ichyapman tugagandan keyin уже ikkinchi etapini ham bor ekan albatta xudo xohlasa ikkinchi etapini ham olib ichaman uchinchi etapni ham ichaman boshida ikkilangan edim shuning uchun telefon qilib ko'p so'rab ko'p savollar bergan edim olaymi olmaymi ichaymi ichmaymi qanaqa bo'lar ekan deb ikkilandim boshida de ikkilandim Ammo mayli öyle... foydasi bo'lmasa ham ziyoni bo'lmasa kerak deb mana shunaqa xayollar bilanman birinchi kunlari ichishni boshladim ну no, e, bir kunni ham qoldirmadim ertalab o'n daqiqa oldin keyin tushlikdan 10 daqiqa oldim bir kunini ham e, harakat qildim qoldirmaslikka xudoga shukur foydasini topganligim uchun judayam xursandman judayam xursandman